Bizdan xarid qilishingiz uchun 3 ta asosiy sabab, mahsulotlarni ham ko'rsatib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring. Xulosa o'zingizdan. Birinchi, avvalo sifat. Biz taklif qilayotgan guruchning assortimenti juda keng, eng muhimi sifatiga qattiq e'tibor beramiz. Har bir guruch elakdan o'tgan, sinig'i yo'q, doni qattiq, sinovdan o'tgan mahsulot. Ikkinchi, narxlar hamyonbop. Ulgurji oluvchilarga alohida yana kelishtirilgan narxlarimiz bor. Uchinchi, Toshkent bo'ylab tezkor va arzon yetkazib berish xizmati. Eng quvonarlisi, 31 dekabrgacha nima sotib olishingizdan qat'iy nazar yetkazib berish xizmati mutlaqo tekin. Qo'shimcha sifatida sizga un, yog', krupa, sabzavot va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini ham eng qulay narxlarda taklif qilamiz. Narxlarni Telegram kanalimizga joylab qo'yganmiz. Telegram kanal manzili profil shapkasida bor. Agar topa olmasangiz, izohga "guruch" deb yozib qoldiring. Biz sizga narxlar yozilgan kanal manzilini tashlab beramiz. Ha, aytgancha, ikkilanadiganlar, borib ko'rib olaman deganlar bo'lsa, lokatsiya va aniq manzil ham Telegram kanalimizda ko'rsatilgan. Bemalol kelib ko'ring, o'zingizga ma'qulini tanlab ketasiz. Guruch Bazar, sifatni qadriga yetadiganlar uchun.